Poytaxtimizning Mirzo Ulug'bek tumanida ikki noma'lum shaxs 32 yoshli fuqaroga nisbatan bosqinchilik jinoyatini amalga oshirib, ko'zdan g'oyib bo'lishdi. Ichki ishlar xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor qidiruv ishlari sabab bosqinchilik harakatini amalga oshirgan fuqarolar qo'lga olinib, ularning shaxsiga aniqlik kiritildi. Hozir shu haqda. Joriy yilning 22 iyun kuni kechqurun soat taxminan 22:40larda Mirzo Ulug'bek tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi navbatchilik qismiga kelib tushgan xabarga ko'ra, Yalang'och mavzesida ikki noma'lum shaxs 32 yoshli Kirillga nisbatan bosqinchilik jinoyatini sodir etgani ma'lum bo'ldi. Tezda voqea joyiga ichki ishlar xodimlari kelib, quyidagini aniqlashdi. Olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari mobaynida ushbu jinoyatni sodir etgan ikki nafar shaxs Doston va uyida ekanligi aniqlanib, ushbu shaxslar qo'lga olinib, Mirzo Ulug'bek tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limi tergovchi huzuriga gumonlanuvchi sifatida topshirildi. Chimyan perekrestkasida svetofor, qizil svetoforda tushib qolib, magazinga kirmoqchi edik, bitta bolani ko'rib qoldik, qo'lida telefon o'ynab ketayotgan ekan. Olib qo'yamiz dedim. Bordik, domlar orasida kutib turdik. Ketayotganda bratanni chaqirdim, qaraganda urdim. Zarba natijasida yiqildi. Telefonni nima olib qo'ydim. Shu bo'lib, chimgan astronavtikasiga og'ayim bilan kutib turdim, mashinaga o'tirib ketdik. Ertasi kuni telefonni yangi vodga olib chiqib sotib oldimmi? Pulni o'zimga ishlatardim. Qilgan ishimdan afsusdaman. Tengqurlarimga aytaman, bunaqa yo'lga kirmanglar. Bunaqa noto'g'ri yo'lligi. Xato yo'laganmi, babi topishar ekan. Ularga nisbatan Jinoyat kodeksini 164 moddasi 2 qismi B bandi, ya'ni bosqinchilik jinoyatini sodir etganlikda ayb e'lon qilinib, jinoyat ishi ayblov xulosasi tuzilgan holda Mirzo Ulug'bek tuman sudiga yuborilgan.